Assalomu alaykum, og'a. Yaxshi, bilan. Bug'doy somonlar tuzilmagan bular. Bug'doy somon bu yoqda turibdi. Размер i 1 metr 21 ming so'm berilib turibdi. Bola deb bosilgan 40 qilib bosilgan. 21 ming so'mdan, размер 1 metr bo'ladi. Hava, ina. Tangiroyi. Suv tegan emas, saralangan emas, suv tegandan loyiq qilib turibmiz. Nelar доставка bor, og'a? Доставка ni so'ngida aytaman mana. Shal samonlarimiz bor ina. Shal samonlarni bu suv tegan namliligi. Endi hozir eldimiz bahor hisobidan loy uchun ishlatsalar ham bo'ladi buni. Kimdir mola, kimdir loy oladi. Bu 10 ming so'm bu. Bular 10 ming so'mdan. Haqiqiy mola, ko'mga yaxshi narsa. 13 ming so'm berib turibmiz buni. Ya, bular 13 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Savdo tezlik. Hozir 1 minut. Bitta ответ berib. Mana bug'doy somonni xaltalasi bor. Xaltalisini tuzum xalta. Somonni xaltalasi 110 ming so'm yuzatib bersa bo'ladi. 100 ming so'm, 100 ming so'm. Lavlagini tuzummi? Lavlagi 1800 so'm berib turibmiz. Lavlagi 1800 so'm beribsiz. Ko'proq tuzum aytib berasizlar lavlagini. Bunda доставка ishlab bera olamiz bo'lgani. Ha, olib borib berasiz. Yo'rincha pressa bor. 50 ming so'm ko'proq olsangiz biz qaytib bersak bo'ladi. Ko'proq qaytib berasiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93 bilan 778 0058 telefon raqamlari. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli qilib olib borib bera olamiz. Assalomu alaykum, og'a. Somonlar tuzumligi? 12 aytib turibmiz. 12 aytib. Доставка si bilan 12 ming so'm olib borib berasiz. 30 kip, 40 kip kam olib boramiz. Kam 30 kip oxiring. Ova. Bug'doy zamonimizdan bo'lganda. Ko'proq qolgan tuzum aytib berib bilasiz. Shu 12 kun ichida boradi. Ha, 12 ichida olib borib berayin bilan. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? Telefon nomeri 94lik 282 23 25. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli qilib olib borib beradilar. Lazer zamon. Lazer somon oxiring. Assalomu alaykum, og'a. Somonlar tuzum ekan bular? 12 ming. Bular 12 ming so'mdan. Nov somon? Lazerniki. Lazerniki mayda somon. Bo'yi 1 metr bo'ladi. Kichkinasi 1 metr. Kichkinasi 1 metr. 1 metrdan ziyod bo'ladi axir. Nelarni доставка etib berib berasiz, 4 og'a? kilo Bular? Доставка dan 4 kilo ichida 30 kipdan kam bo'lsa bo'lmaydi. Eng kami 30 kip. Eng kam 30 kip bo'lsa, olib borib berasiz axir, shunday ham o'tadi. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94lik 011 97 67. 97 67. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli olib borib beradi og'amiz. Assalomu alaykum, og'a. Tuzum bo'lgan somonlar? 47 dan berib. 47 dan berib tursiz. Размер necha bo'ladi buni? 90lik. 90lik axir bular. Meydan marg'ayni. Neydan bir. Ko'proq qara tuzum aytib berib bilasiz. 46 dan beramiz. 46 dan. Доставка etib beramiz. Ha, доставка etib olib borib berasiz axir. 40 dan olsa. 40 dan olgani. 40, 50, 100 olaveradi. Eng kamida 40 olgani. Доставка bor. Доставка. Endi 40 dan ko'proq olgani pul ham kelishadimi yo доставка shu ichida oladi? Доставка shuni ichida oladi. 100 ni 200 ni olamaydi ham katta mashinalar ham shu. Bergan sizdan qarang. Mandan shu. Bahasi bir xil bo'ladi. Bir hammasi bir yer sotib turibmiz shu yerda. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 97lik 97lik 359 359 50 37. 50 37. Har bozor shu yerda bo'lasizmi yo bebozor kunlar ham telefon etsa? Bebozor kunlar ham telefon solib boramiz. Paxtabod, Yonbosh, Ko'kcha, shu taraflar ham доставка. Nera bo'lsa olib borib beraverasiz axir. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli narxlarda доставка etib bera olamiz. Bunda kesilosdan tuzum bo'lgan bular? Kesilsa xaltasi 25 ming so'm. Xaltasi 25 ming so'm. Necha kilo 20 kilo chiqadi bu? chiqadi. 20 kilo chiqadi. Agar kiloga olaman desalang. Kiloga olsa borib olaman desa 1250 dan. Ha, kiloga 1250 dan bo'ladi. Доставка xizmati bormi? 20 dan ko'p bo'lsa shahar bo'yicha yetkazib berish qiyin. Ha, 20 xaltadan ko'proq bo'lsa, город ni ichini доставка etib berasizlar bepul. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93 719 719 31 91. 31 91. Do'stlar, telefon etsangizlar, bozor kunlarimiz, bebozor kunlar ham chiroyli narxlarda olib beradilar. Bu kiplar necha so'm bo'ldi? Kiplar 45 ming so'm. Bular 45 ming so'mdan. Nima kip bular? Beda press. Beda press. Buni ham ko'proq olgani доставка bor. Challog'ini olib borib berasiz. Bunlar ham 20 dan olganlar. Ha, kami 20 dan olgani доставка si bepul bo'ladi. Telefon nomeri solamizmi? Do'stlar, telefon nomerlari siralatib olib borib beradilar. Assalomu alaykum, og'a. Bu silyuslar necha so'm bo'ldi? Xaltasi 33 ming so'm, 25 kilo yine. Yaqinroq aka makkalarni ko'rasan. Yine makkalar. Makkalar 100% bor. Xaltasi necha so'm dedingiz? Xaltasi 33 ming so'm, kilosi 1300 so'mdan. Xaltaga 33 ming so'mdan, kiloga 1200 so'm. Kiloga 1300, 1300. Kiloga 1300 so'mdan. Доставка bor, 4 yil bo'ylab 20 xaltadan ko'p bo'lsa, agar byuroning yillik kala bo'lsa, kelishi 3 tonna bo'lsa. 3 tonna bo'lsa, bu yerning yiliga ham mum topib olib beramiz. 3 tonna bo'lsa, berini yiliga ham mum topib olib berasiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93lik 93 142 142 65 00. 65 00. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli boqib olib beradi olamiz. Palaslar so'm bo'ldi ekan bog'a? 4000 so'mdan. Ko'proq olgan so'm aytib berasiz. 4000 so'mdan доставка etib berasiz axir. İçinde. Доставка ichida. Nelarni доставка etib berib bilasiz? Qalan içine. Qala, Qalan ichida доставка bor. Бесплатный доставка. Agar boshqa yerga bo'lsa qo'shiladi. Ha, boshqa yer bo'lgan bo'lsa, kelishib Ustuna olib berasiz. benzin puli bersak qo'shiladi. Telefon nomerini aytib o'tasizmi? 99 048 53 66. 99 048 53 66. 53 66. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli boqib olib beradi og'amiz. Bilasizlar, so'm ekan bog'a? 4000. Ko'proq olganda доставка etib berasizmi? Доставка nelardan olib borib berib bilasiz? 4 kunni o'zida. 4 kun o'zini olib borib berasiz axir. Ko'proq olganda so'm olib berasiz. Kelishaveramiz. Berasiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 93 530 05 86. Do'stlar, telefon etsangizlar, chiroyli narxlarda kelishib доставка etib beradi og'amiz. Berasizlar, so'm bular? 4000 so'm. Ko'proq olganda доставка bormi? 4000 içinde ama 4000 ichida olib borib berasizlar. Telefon nomeri aytib o'tasizlarmi? uzak olmasa da Ha, uzoq bo'lmasa olib borib berasizlar. Telefon nomeri aytib o'tasizlarmi? Telefon nomeri 90'lık 90lik 590 590 68 13. Do'stlar, telefon etsangizlar, kelishib olib borib beradilar.